O'zimni qop-qora obunachilarim. Короче, bolalar, man sizlar bilan bugun Esbobuz va, короче, bugun biz bitta serverga kirganmiz. Funny Game degan serverga kirganmiz. Egasiga rahmat. Короче, bolalar, man o'sha po'jog'larni o'chirdim. Короче, bolalar, короче, bugun biz birorta survival qilamiz, balkim o'ynarmiz. Короче, bir balola qilib shu serverda maza qilamiz. Короче, bolalar, man o'sha po'jog'lamchiligiga qaytdim. Let's go, bo'lmasam videoni boshladik negri bo'lmasdan. Xo'sh. Выживание. Ha, да, выживание kerak. Uzr, birodarlar. Man выживание da birinchi karta ezamiz. O'zi ham qo'llarim terlab ketdi. Yarim soat o'ynadim. Mana biroz qaytyapti. Shunchi bu pojavlam cher. Negerlar. Nigga boy. Ну, boshida kelganda ham biroz sotadi. Nimaga qaytyapti? Hozir. Bunday qilamiz. Optimusga kiramiz. Video settingsga kirasizlar. Короче, bu nima? Chiqib beramiz. Musor. Qaranglar, mana shuni o'ldiramiz, qo'rqamiz, qachon. Qizil aka. Mana shu xabarlar zeriktirdi, короче, bolalar, man nima qilmoqchiman va menda biroz internet ishlamay yo'q ekan. Yonimdagi neger aytib bo'ldi. Ay, yo'q, hal. Ha, bro, ha. Короче, u menga ko'rsatyapti bazani. Ha, yo'q, men bu negerni esladim. Rahmat. Vashsha yor qilib tashlabdi. Nimaga shuncha bu server? Keyin ko'p odam bo'lgan deya. Bu yerda anarxiya. Короче, никто не выживет. Mazur qilyapti. Deyapti. Короче, ketdik. PvP zona bu yoq. Lekin ishlar ham qilsanglar bo'ladi, masalan. Daraxtlar qazisanglar, qaziyorsanglar bo'lmayapti. Bu PvP zonamidi? Ne bo'ldi bu yoq, bola? Просто men bu serverga kirmayman. Shuning uchun boshqa bo'lim. Yo-mayo. Nima bu? Pulli ekan. Uyga qaytmayman. Uyga qaytaman. Bo'ldi. Funny Game'ga qaytamiz. Qo'l. Короче, bola, uzr, biroz tushunmovchiliklar bo'lyapti. Shuning uchun hozir biz boshqa nimaga kiramiz. Короче, tushungan shunda. Короче, tushungan shunda anarxiya. Anarxiyadan birinchi bo'lim. Bu 16, bu 20. Nega bu 12 ni eshik qisganmi? Aha, короче, bo'lmasa bitta blok o'ynaymiz, bola. One blockmidi bu? Two block bu. Bola, короче, two block o'ynaymiz. Kimlarki? O'zi berdi, kim? Kim berdi bizga, kim? Kim edi o'zi? Nima bu? One block. Ha, neger. Ha, kirib ketdi уже. Mana neger. Yo'q, qo'liyor. Короче, bu Skyblock. Qo'rqmanglar. Bu neger qayerga ketdi? Sen kimsan endi? Sen tushib ketma, please. Sen bitta ovqatimsan, aka. Heslerjek yo'q. Heslerjek. Короче, Heslerjek hoppa. Короче, Lucky Block bu Lucky Blockni tushunganlar tushunadi. Chunki bu Lucky Block. Birinchi o'rinda biz daraxt sindiramiz. Nima deb qo'yibdi? Никто не viji. Ha, o'zi ham aytib qo'yibdi bolalar. Hech narsa abadiy emas. Xayr, короче. Короче, bolalar, men yaqinda xudo xohlasa Blockbuster modida ham sizlarga o'ynab, lekin seriallar deganlardek shunaqalar chiqar yor qilib tashlayman, короче. Blockbusterni bilganlar biladi. To'g'rimi? O'zim. O temir. Temir ham paydo qilib beramiz. Yo-mayo. Yow! Izmiratni nima qilamiz? Qanaqa qilamiz? Yow. Uf, 18 sentni olishi deyman. Короче, bu yerda pul to'playsiz. Tushundingizlar? Voy, nigor. Ha, mana biz sindira oladigan narsa, shundan 3 ta to'playmiz. O'zim yonib ketmayman. Shuni o'rniga bolalar o'zim. Короче, men ko'ryapsizlar, ko'p videolar chiqaryapman. Kecha video chiqardim. Короче. Kecha video chiqardim-ku, bolalar. Nega tushundinglar? Men negr emasman. Ba'zilar. Bratlar, hech kim negr emas. Просто sizlar negrsizlar deb qo'yim. Короче, hozir u Nikosiz o'ynayotganimiz sababi Nikoni. Короче, bekor aytdim bolalar. Niko, короче, xafa bo'lmaysiz. Никто не viji. Hazil, короче, bola. Bu, короче, biz Niko bilan bugun o'ynamadik, ammo keyin har o'ynagan o'yinimizda o'ynashimiz mumkin. Shunisi ham bor. Hay, gold. Endi goldni qana olamiz bilmaymiz. Ana la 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 va. Chicken. Steve are the chicken no. Yemaydi chicken deb. Yemagan gaplar. Ol pulni. Bo'ldi, короче. 2 dona emasdi. 1 dona turibdi. Yana nima qilyapman? Короче, let's go. Yana olamiz. O'zi ketishdi nima deb qo'yibdi? Sen o'lasan. Bashorlik. Короче, men Pojavonchirga qaytdim degani. Endi bular serverlar ochamiz degani. Ну, men server ochaman. Kelajakda. Kelajak bu yaqin. Yaqinlik bu kelajak. Короче, yaqin ora kunlarda server ochaman. Bolalar, nima bunda yotib so'mamayapti. Короче, bolalar, keyingi safar bo'lsa 1:21 da o'ynaymiz shuni. Короче, o'ylanglar 1:21 da. Nima? Nigrila nima degani? Hornir. Ya bu o'zbeklar yo'q bu yerda. Nimagadir Baystimga kirsam registratsiya parolim to'g'ri kelmayapti deyotgani uchun kirolmayapman. Arti, nimaga qarayapsiz? Archie server emas u. Ana shuncha qilib eshik qisib qo'yganda, уже 10 minut ham bo'lib bo'libdi. Короче, bolalar, yana 1-2 sekundlar bor. Bak. Короче, bolalar, sizlarda bugun sal biroz kamroq video bo'ldi. Ko'proq o'rgatish bo'ldi-da, bolalar. Короче, kirganlarda register deysizlar, keyin qaytadan kirsanglarda keyin safar login deb haligi registratsiya parollarni kiritasizlar. Короче, bolalar, man o'zi ham bugun bu serverni topdim. Shuning uchun bolalar, короче, birga o'ynashimiz ham mumkin. Короче, xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sizlar bilan Isko baqa bashara bo'lmadi.